Zax viloyati Zomin tumani yuksalish mahallasida istiqomat qiluvchi shaxs o'z hovlisida janjal sabab pochchasining yelkasiga tok qaychini bir necha marotaba sanchib og'ir tan jarohati yetkazgan. Voqea tafsilotlari hozirgi lavhamizda. Ma'lum bo'lishicha, bundan bir necha oy ilgari Sirdaryo viloyati Sardoba tumani Bo'ston mahallasida yashovchi erkak hamda Zomin tumani Yuksalish mahallasida istiqomat qiluvchi farzandli ayol shar'iy nikoh asosida oila qurgan. Tomonlar birga yashay olmasliklarini anglab yetganlaridan so'ng Sirdaryolik erkak ayolni ota uyiga olib keladi. Bunday holatni ko'rgan ayolning ukasi buni hazm qila olmaydi va jahl ustida qo'liga tok qaychi olib, pochchasining yelkasiga bir necha bor sanchib tan jarohati yetkazadi. Natijada pochcha shifoxonaga darhol yotqiziladi. Qayin bo'lsa, huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan hibsga olindi. Ayni vaqtda tergov harakatlari olib borilmoqda. Zomin tumani ichki ishlar boshqarmasi huzurida tergov bo'limi tomonidan mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlab tergov harakatlari olib borishga kirishilgan. Jinoyat sodir qilganlikda gumon qilinuvchi shaxsga tergov harakatlari jarayonida Jinoyat kodeksining 104-moddasi 2-qismi L bandi bilan ayb e'lon qilinib, protsessual tartibda ushlangan hamda unga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Jinoyat ishining tergovi ayblov xulosasi tuzilib, yakunlangan hamda tegishli sudlovlikka yuborilgan. Alam, nafrat, jahl yaxshi maslahatchi emas. Buni unutgan zominlik erkakning jinoiy javobgarlikka tortilishi turgan gap. Nima bo'lganda ham, har qanday masalani jahl bilan emas, qonun bilan hal qilish mumkinligi haqida o'ylab ko'rishga vaqt bo'ladi.